hammaga assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan Xollov kanalimga xush kelibsizlar do'stlar xabarlaring bordir bugun juda katta yangilik bo'ldi tonirovkalar bespлатно bo'ldi ya'ni tekin bo'ldi inshaalloh bu yangilikni butun o'zbek xalqi kutgan gumillatib qasirlatib laykeni bosib barcha aka ukalarimizga tarqatib yuborsalaring bo'ladi kelinglar podrobni do'stlar o'zimizni deputatlarimizni ichiga eng nomer on ketadigan o'sha olim sulaymonov ya'ni butun xalqni dardini ko'tarib kelyaptilar ancha vaqtdan beri inshaalloh qo'llab quvvatlaymiz va tonirovka masalasini подробны eshitishlaringni so'rab qolaman do'stlar и yana bir shu o'rinda mana shu tonirovka masalasini chiqiogan barcha aka ukalar o'sha bloger jurnalistlar hammalaringga от души rahmat aytib qolaman sog' bo'linglar inshaalloh bundan keyin do'stlar orqa oynalar tekin bo'ladigan bo'lsa faqat oldi oyna ya'ni shopir o'tiradigan va shopirni de yonidagi o'sha passajir taraf olti baravarga faqat arzonlashadi shuni esdan chiqarmanglar do'stlar ertaga hamma tonirovka qilib olib turib yana gaylarga tushib yo'l patrul xodimlariga tushib e, ko'p palo shtrafni to'lab yurmanglar так что işte, do'stlar faqat orqa oynalar tekin bo'ldi kelinglar подрoбнi deputat olim sulaymonovdan

jurnalist blogerlar mana biza deputatlarni ham koynimiz ko'tarildi bizani eshitadigan xalqni dardini eshitadigan hurmatli shavkat miromonovich tarafidan tanirovka masalasiga bugun nuqta qo'yildi shaxsan prezidentimiz xalqni deputatlarni butun blogerlarni jurnalistikalarni kuchi mana yana xalq uchun inson qadri uchun haqiqatdan prezidentimiz xalqimizni yaxshi ko'rishi xalqimiz uchun qarorlar chiqrishi konstitutsiya faqat xalqni farovonligi xalqni talabidan kelib chiqishini mana yana bir marta dakazatь qildi butun dunyo bbc ozodlik butun jurnalistikalar o'sha negativ butun ozodlik butun jurnalistlardan iltimos qilamiz bizada bo'layotgan islohotlarni xalqni xohishini ham bo'layotganini yoritishinlarni iltimos qilaman xalq deputati rasul kusherbayevga doniyor g'aniyevga olim sulaymonovga va Johangir va juda ko'p o'zimizni deputatlar jon kuydirib bizaga yana bir yangi hayot berdilar prezidentimiz ishonch berdilar tanirovka juda arzon xalq uchun xalqni o'sha anaqasidan kelib chiqib orqa orqa yoni uch yuz mingga butunlay qilinsa to'rt yarim millionga tanirovka tushirildi o'n olti milliondan to'rt yarim millionga tushirildi bu xalq uchun byudjet uchun va xalq bilan davlat o'rtasidagi xalqni xohishini xohlab turib prezidentim shuni qildi hammani butun o'zbekiston xalqini tabriklayman birinchi yutuq bilan biza deputatlarga ham ishonch berdi kuch g'ayrat berdi nimagaki bizani ham besh yarim ming olti ming o'ttiz olti million o'ttiz besh million xalqimiz so'rayopti edi deputatlar nima qilyapsizlar nima karomat ko'rsatyapsizlar deyoptidedi mana bizani o'sha chiqishlarimiz rasul kusherbayevni mana hammasini prezidentimiz kuzatib borar borarekanlar otalariga onalariga yetib pushtilariga rahmat hamma olim sulaymonov youtube kanaliga rasul kosherbayev youtube kanaliga a'zo bo'linglar Biz qancha ko'p bo'lsak a xalqni muammosini ko'tarib chiqamiz va tanqidiy chiqish qilamiz va ijobiy chiqish qilamiz mana xuddi shunday bo'lgandek, hozirgindak chiqishlar qilamiz har bitta deputat hokimlar senat oliy majlis bosh vazir prezident administratsiyasi prezident komandasi prezidentimiz yonida jon kuydirib ishlashimiz kerak mana konstitutsiyaga bunaqa prezidentga besh yildan yetti yilga ko'paytirish bo'yicha xalqni o'zi chiqishyapti umrbod bo'lib saylashlariga bizar rozimiz nimagaki xalqni fikrini xalqni yengillig uchun xalqimiz uchun inson qadri uchun haqiqatdan prezidentimiz ishlayaptilar konvetatsiya ochildi so'z erkinligi berildi din erkinligi berildi Bemazol, bemalol azonlar aytilyapti hojlarga borilyapti butun dunyoga eshiklar ochildi rossiyaga ukrainaga belarusiyaga amerikaga tojikistonga afg'onistonga qirg'iziston qozog'istonga yo'llar ochildi biz qarindosh urug'lar bir birimizga bora olmasdik-ku. e'tiboringlar uchun rahmat butun o'zbekiston xalqidan prezidentimizga ob borayotgan siyosatlarni yonilarida bo'lib kuch qudrat bilan hammamiz xizmat qilamiz mana bugungi yutuq bu xalq yutug'i deputatlar yutug'i barcha e, blogerlar yutug'i deb hisoblayman aokani kuchi jurnalistikani kuchi prezidentimiz aytganday bundan buyog'iga ham so'z erkinligi doim jurnalistlarni orqasida man turaman deyaptilar har bitta deputatlarni kuydi pishdi xalqni muammosi chiqib mana prezidentimiz eshitib shunga bugun qarorga qo'l qo'ydilar e'tiboringlar uchun rahmat hamma olim sulaymonov YouTube kanaliga a'zo bo'linglar bu vatan bu yangi o'zbekiston bizaniki yurtimiz prezidentimiz olib borayotgan siyosatni yonilarida yelkama yelka bo'lib hammamiz o'lguncha xizmat qilamiz e'tiboringlar uchun rahmat hamma olim sulaymonov youtube kanaliga a'zo bo'linglar to'g'ri yana muammolar bor yana qilinadigan ishlar bor yana tanqidiy chiqish qilamiz ijobiy chiqish qilamiz mana ijobiy bo'lgandan keyin butun yurt prezidentimizni duo qiladi prezidentimiz olib borayotgan siyosatni duo qiladi dunyo turguncha turibsinlar prezidentimiz e'tiboringlar uchun rahmat Allohga ming shukr bizga shunaqa prezident berdi e'tiboringlar uchun rahmat xalq rozi xudo rozi Prezidentimizning mana shu chiqargan qarori xalqni ko'nglini ko'tardi har bitta o'zbekiston uyida o'zbekiston xalqini hammasini bugun uyida bayram e'tiboringlar uchun rahmat